Assalomu alaykum va rahmatulloh. Yaxshimisiz? Xo'p, yana bitta fikr paydo bo'lyapti. Platformani ocharkanmiz, o'zimizni axborot maydonimiz bo'lishi kerak. Kun.uz, Daryo.uz, boshqa Telegram kanallari, barchalari mavjudlari ishlab turaversin, lekin o'zimizni bitta maydonni yasashimiz kerak. Qanaqadir bir 50 ta yoki 100 ta jurnalistni bitta joyga to'plab, nomini qo'yib, maydonni egallashimiz kerak. Bizni informatsiyalarimizni o'sha joyda anaqa qilamiz. O'zimizni anaqamizni tarqatamiz. Har doim 24 soatlik onlayn axborot xabarlar berib turadigan, xuddi Euronews'ga o'xshagan, keyin dolzarb masalalarni beradigan, keyin butun masalan O'zbekiston bo'yicha, kelajakda butun dunyo bo'yicha yuradigan jurnalistimizlarni ham tayyorlash kerak. Bularga juda katta pul ketmaydi, bular o'zini o'zi qoplaydi. O'zi bilasiz, mana axborotda reklama, boshqa narsalar bor. Shuni ham parallel qilishimiz kerak. Ertaga Kun.uz'ga, Daryo.uz'ga, falonchi pistonchiga, televideniyaga bizni ishimiz tushmaydi o'sha. Ular bizga keladigan qilishimiz kerak, o'zimizni axborot markazimizni. Shuni ham bir fikrda bordirasizda ham bo'lsa, shuni jonlantirish kerak. Imkoniyatimiz bor hozir. Tarta olamizki hammani. Assalomu alaykum va rahmatulloh. At least to fall for the killing of gay people.